Lakmin Bulut, пробег i qancha buni? 26 ming. Narxi nechi pul? O'zim 153 ga oldim, 2 oy oldin. Eshigingizda bor, крыло ngizda bor. Qachon oluvdingiz? 2 oy bo'ldi. Toza sotishganmi? Tekshirtirib olganmisiz? Yo'q, tekshirtmadim, yaqin bir do'stim. Aka, mana крыло almashgan, ha? Mana unga sepilgan. Точно. Точно deysizmi? Aka, men o'zim kuzovchi emasman, lekin shuni man tushunyapmanmi? Значит, точный. Agar zo'r sepilganda man bilmasdim. Tushundingizmi? Kuzovchi bilardi. Man bildimmi, значит, точный. Agar man Yo'q deb sotganda menga. Yo'q deb aldab sotgan aka. Свет o'zi arzon yuradi aka. Bu свет arzon yuradi. Narxini вообще qanday olgansiz, bilmayman aka. 100 qanchaga olganman dedingiz? 2025, 2 kun oldin oqini 12 250 ga sotdim. 12 250 gingiz, qarang, 12 250 ga o'zimiz Man sotdik. ko'rdim. Ko'rdingizmi? 147 million so'm pul bo'ladi. A bu 24, 25 ming yurgan. Eshik, крыло da краска si bor. Buni ko'p katta ziyon ko'rib qolasiz aka bundan. Hozir sotsangiz.